Litsenziya shartnomasi intellektual mulk obyektlaridan uchinchi shaxslarning rasman foydalanishiga imkon beruvchi muhim fuqarolik huquqiy vosita hisoblanadi. Litsenziya shartnomasi bo'yicha intellektual mulk natijalariga nisbatan mutlaq huquq egasi bo'lgan bir taraf ikkinchi tarafga intellektual mulkni tegishli obyektdan haq evaziga foydalanishga imkon beradi. Bunda ikki taraf alohida e'tibor qaratish lozim bo'lgan jihat bu litsenziya shartnomasi bo'yicha huquqlarni foydalanish chegaralari va muddatlarni aniq belgilashi lozim.